Meni birov yangi yo'lga yo bir joyga taklif qilib qolsa, borish bir soat, kelish bir soat, yerda o'tirish 2 soat, nari beri 4 soat, endi 5 soatni bahardan kechaversak bo'ladi deb yo'q deb ba'zan shuni taklifni haligi qaytarishga to'g'ri kelar edi. Lekin ichimizda bir iztirob bo'lar ediki, bu ish to'g'rimikin? Taklif qilingan joyga borishlik vojib bo'lib qolsa, biz gunohkor bo'lib qolmasmikinmiz? Men Shayx Hazratni bir duolarini olib kelayin deb ziyoratlariga borsam, muhtaram ustoz domlalarimizdan Shokirjon domla borlar, bilasizlar, Hanafiy fiqhining muhofizlaridan katta allomamiz, xalqimizning ma'rifiy ravnaqiga yaxshi xizmat qilayotgan shaxslardan bu kishi. U kishi shu yerda Shayx Hazratdan nima qilib qoldilar, qarang. U Shayx Hazratni karomatlariga kirsa kerak. Hazrat dedilar, yangi yo'l, aynan yangi yo'lni aytib qoldilar, qarang. Yangi yo'lga borishimiz kerak. Falon kuni falon soatda ertagami yo bugungami shunaqa taklif bo'lgan, ertaga indigami deb aytdilar. Shayx Hazratlari aynan tafakkur qilib turdilarda, borish 1 soat bo'lsa, kelish 1 soat bo'lsa, u yerda 2 soat o'tirsak, nari beri 5 soat vaqt o'tib ketib qoladiku, dedilar, qarang. Men juda hayratlanib, buni so'rashga ham hojat qolmadi, bu masalada bir yechim qilishga ham hojat qolmadi. Men qalbim taskin topib, Hazratga ergashaverarlikcha kam bo'lmasa kerak degan yaxshi niyat bilan keyin qaytib keldim.